Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 14-oktyabr hafta kuniga juma. Hammangizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Eski Arab qishlog'idan xulosa bozorimizni narxlarini yordam beramiz. O't bozori, yem bozori, hammasini yo'lda uchragan nimaki bo'lsa narxlarini ko'rsatib ketamiz. Bozorlarni bir taqqoslab olasiz yoki o'zingizga ko'rib xulosa qarib qo'yasiz. Ruschatga so'ragan aka-ukalarimiz uchun mana telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. 90lik kodi bilan 390-6002, 90lik kodi bilan 563-1085. Mana shunday ajoyib bir-biridan ruschatkalarimiz bor ekan. So'raganlarga pechka keldi, hurmatli obunachilar, pechkani g'amini sekin yeb qo'yish kerak. Uchun mana bittalik, ikkitaliklaridan bor ekan. Narx-navolarni sekin so'rab ketaveramiz. Bittaligi necha pul bo'ldi? 300 mingcha yo'lga beramiz. 320 mingcha. Ketma hisob bilan necha pul? Qaysi 300, qaysi 350? Buni 300. Bunisi 300. Bunisi 350. 380 hisobi-ya. Mana bu 380 ekan. Telefon nomerlarini qo'yib ketamizmi? Yo'q, bitta olaman. Shetda sotamiz, ha? 7 beraman. Bo'ldi, mana shu bir ikkita narsalar so'rab qo'yaylik. Boltalar qancha bo'ldi mana shu kattalari? Boltani 60 ming kamiz. 60 ming. Bunisi 50 ming kamiz. 50 ming. O kuvaldalarchi? Aka. Kuvaldalar klassiga qarab. 8 kilolik bor, 7 kilolik bor, 4 kilolik, 5 kilolik bor. 8 kilolik qancha? 75 ming. 8 kilolik 75 ming. 5 kilolikchi? 5 kilolik 50 ming. 50 ming. O daskallar ajoyib ekanmi? Necha pul ekan shu? Daskallarimiz 35 ming. 35 ming. Hamma narsa bor ekan mana. Bitta ko'ramizmi? Qaychi necha pul qaychi? Qaychi 110 ming. 110 ming. Bo'ldi. 3 ming kilo oti. Sovuq tushyapti, sovuqda maza qilib, sovqotib qovun yeyish kerak-da. Qanchadan bo'libdi? 3 ming. Sizdan 3 ming qilib. Ikkalasi 3 ming deb qo'yavering. 4 ming edi, 3 ming qilib beramiz. Bizda obunachilarga. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Har doim bor qovun. Bo'ldi, qovun to'la. Rossiyaga ketyaptimi bu xabarlar? Tarvuzlar qanchadan bo'lib ketdi? Tarvuzlar tanlab olishi 6 mingdan. Ko'zini yumib olsachi? Ko'zini yumib olsa mana adashmaydigan qilib qo'ydi, 4 tadan. 4 tasi 10 mingdan. 4 tasi 10 ming. Ko'zini yummay shunday kelib ko'tarib ketsa, ana shu 10 ming. Qopga shunday solib olib. Qopga solib ketaveradi. Bo'ldi. Aka, 40 ming necha pul bo'ldi? 2 ming kelardi. Kilosi 2 ming. Donaga 10 ming, 15 ming kelardi. 10 ming, ikkitasi 15 ming. Olmalarni ham so'rab qo'yaychi, Oltiariqda arzon qimmat. Qanchadan? 10 mingga 3 kilo. 10 mingga 3 kilo. 4 kilo ekan. 4 kilo. Bu pechkalar kimdan ekan? Qanchadan bo'lyapti? Kattalari 500 ming. Kattasi yarim million. Ulari 400 ming. Bular 400 ming. Ulari 350 ming deyapti. 350. O gigant aravacha necha pul ekan? Aravacha ular 550 ming. Oldini qo'shib ketaverar ekan-da, haydaydigan odam. Endi travel keladi. Hop, desangiz makkani solasiz, bu yoqdan kami ko'rmoqchi chiqadimi? Ha? Yem tayyor. Makkani kepiqib beradi, payalarni silishni beradi. Universal. Qo'l quruq farqi yo'q. Qo'l quruq qilib qolishi yo'q. Qilib qolishi yo'q. Bunisi ham bor ekan. Necha pul ekan endi bular? Ulari 3 million deyapti, kam bor. 3 million? 3 million. 2 yarim. Kamini olib tashaylik, bo'lishini ayting. Bo'lishi ekan 2 million qilib beramiz, 2 yarim million qilib beramiz. Ha, shunaqaring, haligi odamlar necha pul ekan kami deb unda qilar. U maytda jodi ham bor ekan. Kami bami yo'q, 330. Mana. 300 mana. Toppa to'g'ri 300. Aravachi? Aravani aka 520 mingga. 520. Telefonni aytvaring endi, ishqbozlar bo'lsa. 90. 90lik kodi bilan 405. 405.
Karabar 37. 41 37. 220 ga yuraveradi. 220 ga yuraveradi. Pastokka ham yuraveradi. Pastokka ham yuraveradi. 70 to'klarga ham yuraveradi. Bo'ldi. To'kingiz kamroq bo'lsa ham 170 170 bo'lsa ham ishlayveradi ekan. Mana ayrim joylarda to'kkan bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga. Motori yangi. Motori yangi. Motorlar aka yangi motor. Qanaqa motordan qo'yilgan sir bo'lmasa? Motorlari Rubin motor. Rubin. Rossiyski motorlardan. Yaxshi motorlar. Bo'ldi. Aka sizlarga omad. Yangi uy boshlaganlarga mana Oltariqdan yaqin atroflarda bo'lganlarga endi yog'och eshik va romlarni tanishtirib ketamiz. Qanchadan bo'lyapti? Romlarimiz 850 ming. 850. Oynalarni ochmoshi zamonlarga yasha qo'yib o'rnatganmiz. Eshiklar 950 ming. Telefon qilsa bo'ldi. Uyga borib o'rnatib tayyor holatidan. Yog'ochlarimiz bor. Eshik qancha? Eshigimiz 950 ming. 950. Bularcha romlar? Bularimiz 600 ming. 600 ming. Mana shu holatda ham kraskalarni qilib chiroyli qilib beradi. O'ynagi ham yo'q. Bo'ldi. Ochmoshi zamonlari bor. Bo'ldi. Bo'cha katta eshiklar 1 100 000 ming. 1 100 000. 120 ala shekilli. 125 ga 230. 230. Bo'ldi. Buni sizcha? Bunimiz 1 250. 1 250. 140 ga 230. 140 ga 230. Yana zakaz bo'lsa ketaveradi. Har xil razmerlarda aytilsa bo'ldi. Nasriddinjon ukamizni ishlariga omad tilab telefon raqamlarini mana ko'rsatib qo'yamiz. Telefon qilaverasiz. 3 nomer. Uchalasi ham ishlaydi. İşleydi uchalasi. Sizga omad. Makka nima ismi bo'ldi? Bug'doy. Bo'cha makka nima aytasiz? Bu ham 5000. 5000. Bu semichka kunjaralari. Qancha bo'ldi? 2800, 2600. Telefonla qoldirib ketaveramiz. Ayting. 99 ning kodi bilan 692 97 96. Oltariq sog'inganlar bo'lsa, mana Oltariq ko'chalarini sekin ko'rsatib qo'yaveramiz. Sog'inganlar uchun. Bitta like dedi-yu. Ana, darvozani eng zo'rlari shetda ekan. Biz aylanib yuribmiz Qo'qonlarga bor. Aka, necha puldan bo'lyapti? 5200 ming. Mana shu holat turishi. Nechaga necha? 370 ga 3 metr. 370 ga 3 metr. Nechilik metallar? 1-1. 1-1. Profili 1-2 stenki. Profillar 1-2 stenki. Bo'ldi. Bunisi qancha bo'pti? Shkala sveti. 6.5. Lisi 1-3. Devo kraska. Bo'ldi. Lisi 1-3. Profillari 1.5 stenki. Telefonlar qayerda? 90-lik. 90-lik kodi bilan 628 3394. Mana. Oborib o'rnatib berish ichida aka. Oshiq-moshiq hammasi ichida. Bo'ldi. Xizmatga pul olish yo'q. Bo'ldi. Xizmatga katta rahmat aytib qo'yasiz. Olib qo'yasiz. Endi xashak bozorlarini ham narxini so'rab ketamiz. O't qancha bo'lyapti? 20. Aralash. Kami bor. Sotilishi qancha bo'ldi? 17 dan sotilibdi. Bo'ldi. Oltariqda chesnok qancha ekan? Ko'raylikchi. Nech pul bo'ldi chesnok? 15 mingga. Kichkinasi 10 ming, kattalari 15 ming. Bu kimdan ekan? 35 ming. 35 ming deysizmi? Bedaralash 35 ming. Qasa qimmat ekan aytaman. Yuraverib charchab ketgan akalarimiz uchun mana shunday sho'rvaga taklif qilamiz. Kelaverasizlar mana. Yotay davom bo'l. Ana. Ajoyibidan-ku. Ana shu o't bozoridan shuni kelganingizda akamizni choyxonaga. Aka ismingiz nima? Abdurashid. Abdurashid akamizni choyxonalariga mana. Abdurashid.
Abdurashid akamiz ekan mana huzur. Qarang. Mayizlar, osh, viqir viqir nechaga tayyor bo'ladi osh? Xudo xolasa 11 ga oshlarimiz tayyor bo'ladi ekan. Kelaverasizlar. Na, Toshkent sikini bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana sotiladigan eshiklar ham bor ekan mana shu yerda. Ikkalasini 3 million deyapsiz. Belarus zotidan ekan. Hozirgi kunda 1 litr suti bor ekan, 3 litrgacha sut bergan ekan. Bunisi mana yakka holatda nech bo'l? 1.5 million. 1.5 mana yeb ichlarini ko'ryapsiz, kombayn ekan. Telefonlarni qoldirib ketamiz aka. Ayting. 90lik. 90lik kodi bilan 291. 291 76 73. 76 73. Mana. Echki kerak bo'lsa telefon qila olasiz. Otlarimizning ahvolini yoritishda davom etamiz. Akalar assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi? 25 ming. 25. O'ti aralash. 50 50-da. Bog' dorasida bo'lganda. Bog' dorasidagi o'tlardan 25. Kelishtirib nech bularni beryapsiz ko'proq olganga? 24 dan berdik oxirisi. 24. Telefon nomerlarni qo'yib ketamizmi? Ko'ramiz. Ayting. 90 lik. 90 lik kodi bilan 179. 179. 89 80. 89 80. 80. Omad. O'tin deyam ko'rib qo'yaychi. O'tin kimdan ekan akalar? O'tin ana shu o'tin nimadan keldi aka? Toshkentdan. Toshkentdan? 1 million 200 ga berib olaman. Olchami bu nima? U gilos. Gilos ekan. Shoptoli gilos. 1 million qancha? 1 million 200. Buni o'qchidan keldi. 1 million 200. O'qchini o'riklari. Ha, o'qchini o'riklari. Mana shular 2 yil o'rik bermagani kestirishyapti endi. 3 million 200 ga berilyapti. 2 million 200 gacha. Nomer shomi? 2 million 200 ga berilaveradi ekan. Mashinani kattaligi mana Isuzu. Ichi to'lami yo bosh shunaqami? Ha, ham taklangan. Ha, alla shomi shoqi bu. Panogramma yo'qmi ichida? Ko'rsatib ko'raylik. Shoqi bor degan. Mana oyoqlari sal kichkinaroq ekan, hurmatli obunachilar. Dariga payana beraman. Paya nech pul? Paya 250 mingga beryapti. 250. Bog' qanchadan to'g'ri kelyapti endi? Bog' o'sha 2 mingga borsa kerak. 2 ming atrofida to'g'ri keladi. Bu. Neç pul oldu? 20 mi? Juvarı payana karayın ki o sıkılı gönü. Bir, iki, üç. Pahalı pırıslarımız. Şovazları 90'lı kodu bulan 532 59 50. Juvarı neyem? Rasa pazar bu bağlı yaptı hani. Hop. Neç pul aka? 3000. Mana nomerlar 90'lik 560 66 72. 3000 kelishamiz deyapti. Bo'yi 4 metr atrofida, lekin qalinligi mana. Sanab bog'langan-a? Kelishib katta bog' qilib bersa, katta bog' qilib beraman. Bo'ldi, bu hozir 20 ta chiqib chiqmaydi. Ko'proqmi? Ko'r. 8. Shu 20 ta atrofida ekan. Bu nech pul? Bir sizdan bas. Bo'ldi. O't nech pul bo'lyapti? 25 ming. Makkapaya pris 1 metr 25 ming so'm. O't aralash qancha bo'lyapti bu? 25. Bu ham 25. Ot nech bo'ldi to'y? 10 million. Oldingizmi? 10 million to'y. O'zi bitta kirdi, shuni olmadik, yo'dik. Mana. Nasib qilgan ekan buni ham mana. Sekin syomka qilib qo'ydik.
Mesela Kamaz'daki otunumuz 4 milyon 500 kama var eken. Ama bu tolu kol attı. Bari Bolidigan cöyünü sakın eken. Ana Örük otunumuz 4 milyon ya birilme gene ki yeterler. Hazır da olsa bir oramız yaptı örgüm ana. Numaralar kaldır bir tek. Şeyde satamızı. Ama. Hürmetli abunacılar bana Rasulcan ekamızdı. Velik satıydıken dükkanını aldıya geldik. Ben şuradan toylar başlandı. Veliklerden bir nahnavasını çıkarıp gittik deken niyette. Bir sürüştürüp gittik nahlarını. Hangisinden böyle toy ballarken? Toybalarga bile 450 mi? Bunu kattalar açı? Kattalar 850, 900, 800. Satıl edigen arka neydi oran yaka? Bu kança? Bile 1.200.000. 1.200.000. Bir hala mı açı 1.200.000? 1.100.000. Bana onlar açı? Bunlar 1.150.000. 1.150.000. Savaşçası var onlar açı? Bunlar 1.400.000. 1.400.000. Bunlar? Bunlar 1.850.000. 1.850.000. Kalyaskalardan bir kursat koyamız ha? Kaçı da mı? 450.000, 470.000. 450.000. Nereye gitsin? Onası 470. Onlar 470, 480 onu. 480 ha? Oyuncaklar mı? Oyuncaklar 120.000. 120.000. Yani maşinacılar kaçı öyle yaptı? Maşinacılarımız 170, 180. 170, 180. Keng şu dazmal stol diyeyim kursat koyalım ki. Ana. Suşulka. Ya kurutuşu ne kadar? 120.000'den 180.000 geçiyor. 120 küçük nasıl kattılar? 180.000. Vişilkalar. 110.000'den 150.000 geçiyor. 110.000'den 150.000 geçiyor. Ventilatörler? Ventilatörler 170'den 200.000 geçiyor. 200 geçiyor. Filizirler de mi etuvarın şimdi? Filizirlerimiz 1.100.000'den 1.700.000 geçiyor. 1.100.000, 1.700.000. Kaysa 1.700.000? Ana bunası. Maşallah görüp dururken smart. Ya ya o şivakiz, şivakiz. Bunlar 1.400.000 bile. Bunlar 1.400.000? Ha, narikisi 1.100.000. 1.100.000. Ha. Bunası? Ha. 700 aşağı 1.700.000. 1.100.000. Boyan 1.100.000. Oğlum, numaralar kaldırıp koyalımız mı? Normaller 90'lı. 90'lı kodu bulan 300. 30.08. 30.08. Ayşe çarrağa geçin diye keseyiz. Çarrağını yanı da yiyken. Hürmetli abunacılar, şimdi bugün videolarımızda yakın yasayımız. Videolardaki hata ve kemşirilere için huzur soruyun halatta. Sizlerle helalleşip olalımız. Sağ olun, selamat olun. Misafirde bizi koruyatken enkülkülerimiz. Tane canıyı sağ olsun. Oyla izler, dinçlik, tatuluk, kursançılık aramasın diye. Sizler bilen hayırlı olamız. Sağ olun.